Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilishlar. Mana bugun biz Xalq zomin standart DXMda yig'ilganmiz va hurmatli tadbirkorlar. Bugun biz Xalq bankida yig'ilish asosiy maqsadimiz hozirgi kunda Xalq bankida mijozlariga, ya'ni jismoniy va yuridik shaxslarga beriladigan yengilliklar va beriladigan ko'rsatilgan xizmatlar to'g'risida bo'ladi. Asosiy maqsadimiz birinchi navbatda Xalq banki mijozlariga sifatli, tezkor va o'zal xizmat ko'rsatish bo'ladi. Hozirgi kunda Xalq bankida qator kredit mahsulotlarimiz bor. Avvalroq kredit mahsulotlarimiz birinchi navbatda oilaviy tadbirkorlik, keyin oilaviy tadbirkorlikdan keyin yoshlarni tadbirkorlik qo'llashadi 212 sonli va moliyaviy ko'mak, ya'ni tadbirkorlarga tadbirkorlik yo'lga qo'ygandan keyin beriladigan kreditlar hisoblanadi. Va undan keyin boshqa kreditlar bor. Shunga yarasha omad turlarimiz bor. Hozirgi kunda Xalq bankini umumiy respublika bo'yicha 200 dan ortiq bank va mini banklar mavjud va O'zbekistonni turli har qanday burchagida xizmatlar topishingiz mumkin.